O'zbekiston teplokhodi ham bor. O'sha paytda Odessada turgan ekan paraxod, ta'mirlash ishlari ketayotgan ekan. Shunda bizani ham o'sha yerga taklif qildi. Biz 4 kishi bo'lib bordik, boshman bosh bo'lib. Dam oluvchilar o'tiradigan bir restoranchasi bor, barlari bor. Men eskizlar tayyorlab, hammasini o'sha yerda tasdiqlangandan keyin, ularga yoqqandan keyin hammasi milliy ishlarini qibirdim. Ayrıca Verg degan kapitan bor ekan, juda o'zbek xalqini, millatini urf-odatidan tortib, oziq-ovqatdan tortib jonidan yaxshi ko'rar ekan. O'shaning uchun bu yerda ishlangan 8 qirralik bir stolni naqshlarini o'zim ishlagan edim, shunga sovg'a qildim. Hech esimdan chiqmaydi, qo'yib qo'yib, ko'rib o'tirib, buni insonlar yaratmagan, buni jinlar yaratgan deydi. 15 respublikaning teplokhodi bo'lsa, eng ko'p chet elga chiqadigan biz O'zbekiston teplokhodi. Ayniqsa anglichalar, nemislar juda ham yaxshi ko'rar ekan, sababki bizni oshlar, sho'rvalar, somsalar, uni ustiga deydi, bizani milliy kiyimimizda kiyilgan qizlarni xizmat qilishi. Ichkariga kirganda hali qizil ranglarda ishladim bu yerda. Endi o'zimga ham yoqqan edi juda, endi go'zal edi. O'sha muxtilarda ishlangan ishlarni ko'rib hayron qolishar ekan-da endi.